Qor yog'ardi buralib, qolishmasdi dovuldan, to'yga aytib ketishdi shundoq qo'shni ovuldan. Yo'lga chiqdi ikki chol, to'yga borish qarz beshak, birovi otga mindi, birovi mindi eshak. Qorchi hamon yog'ardi, yog'ar edi gupillab. Yo'lni eshak boshladi, ot ergashdi likillab. Chollarchi hamon yo'lda, suhbat o'sha o'shaydi. Biri dedi oqsoqol, kun botganga o'xshaydi. Yo'q ey usta der biri, ko'zdan qolibsiz butkul. 4 chaqirim ovulga nahot yursak bir kun yo'l. Qora qishda to'y qilmay battar bo'lg'ir nokasgov. Bachchag'arning asliyam fe'li sovuq edi yov. Qaytay desa iziga belgi ham yo'q, iz ham yo'q. Qaltiraydi ikki chol, taskin ham yo'q, so'z ham yo'q. Ne bo'lsa ham topshirdik Yaratganning o'ziga. Tavakkal deb ot boshin qayirdilar iziga. Tuman ichra dov-daraxt turar edi yaltirab. Tongga yaqin bir qishloqqa kirishdilar qaltirab. Joy so'raylik naryog'i, bir gap bo'lar oqsoqol. Qamchim bilan taqqa to'q darvozani qoqdi chol. Izg'irinchi izg'irdi, yeri ko'kda horg'in tuz. Bir kampir chiqdi shitob, qo'lida xirafoni. So'z boshladi titrab chol, xalqimiga kelib jon. Bir kechaga bizlarga joy bersangiz yangajon. Qora quyun charx urib, ko'z oldini tutardi. Kampir yaqinroq kelib, fonizini ko'tardi. Hoy senmi bu yer yutgur, iymoningdan kechdingmi? Aljiraysan yo to'ydan, aroq paraq ichdingmi? Alqissa shu ot yo'lni uy tomon burgan ekan. Cholchi o'z kampiridan joy so'rab turgan ekan. Qor yog'ardi buralib, qolishmasdi dovuldan. To'yga aytib ketishdi shundoq qo'shni ovuldan.